Assalomu alaykum. Bizning navbatdagi masala ikkinchi variant 4-savol. Grafik berilgan. Quyidagi grafikda metal karbonat parchalanishidan olingan metal oksidning massalari orasidagi bog'liqlik ifodalangan. Grafikdan foydalanib 3 mol metalning massasi necha mol litiy oksidning massasidan 12 grammga og'irligini aniqlang deyilgan. Xo'p, demak, bizda grafik berilgan. Xo'p, 2,1 gram metal karbonatniki va 1 gram metal oksidniki. Shundan foydalanib biz metalni aniqlab olishimiz kerak ekan. Demak, metal karbonatdan metal oksidni ayirib tashlasak, metal karbonat, metal oksid. Kislorodlarni qisqartirsak 2, metallar qisqarib ketadi, karbonat magnitga to'g'ri keladi. Demak, 2,1 minus 1 barobar 1,1 ga 1,1 ga kamayyapti massamiz. Xo'p, 1,1 gramga kamayganda 1 gram metal oksidimiz bor. 44 gramga kamayganda qancha bo'ladi? 40 gram bo'ladi. 40 gram metal oksidimiz. 40 minus demak 16 barobar 24. Demak, bu magniy. Magniyning 3 moli 24 ko'paytiramiz 3 barobar 72. 72 gramdan bizda 12 gramga kam bo'lishi kerak. 72 minus 12 barobar 60 gram. Bizda litiy oksidni molini topishimiz kerak. Litiy oksidning massasi 30 ga teng. 60 bo'lingan 30 barobar 2 mol.